Alo, Eko, Ov, Eko, ha, kelyapsanmi? Ha, kelyapman. Ha, yetib kelayotgan bo'lsang, aytgancha qarab, yoqilg'ini oldingmi? Ha, oldim, lekin juda kam. Ah, voy, jin ursin. Kun ham sovishyapti, buni qara, yomg'irlar bo'lib. Ha, tezroq kel, man seni kutib turibman. Hop, boraman. Aha, mayli, tezroq Yaqinlashib kel. qoldim. Xo'p. Hop. Mana shu uy bo'lsa kerak. Ha. Opa. Shag'is, O, mana ah, benzin olib Niko, keldim. keldingmi? Ha, O, yaxshi. Qani, san kam deganding o'zi yetarli ekanmi? Hozir ko'raychi. Ha, mayli, yetib qoladi. Ha, Ha, mana bu kartaga qara, mana bu kartadan chiqib ketishimiz kerak. Ha, Karta orqali xo'p. chiqib ketishimiz Lekin kerak. qanday chiqib ketamiz? Bilmadim, bu yerda bir to'rt xil yo'l bor ekan. Qayerdan chiqishni bilmayapman. Ha, lekin Qisqasi, Ha. mana shu yo'ldan chiqib ketishimiz kerak. Ana Mana shu. bu yerdagi yo'ldan. Ha, lekin yo'llar judayam zombilarga to'la. Chiqib ketish juda Bilaman, qiyin bilaman. bo'ladi. Ha, lekin boshqa imkoniyatimiz yo'q. Bittagina shu iloj bor. Bizda qurol ham yo'q-u. Ya'ni qurol yo'q. Ha, Zaxira. to'g'ri aytasan. Lekin bu shaharda qurol bormikan? Hech nima yo'q. Bilmadim. Mayli, hozir Ha. uxlaylikchi. Ertaga turamiz. Ha. Ertaga oziq-ovqat narsalar olib kelish kerak. Mayli. Lekin birinchi o'rinda mana bu eshikni baribir ham yopib qo'yish kerak. Har nima xavfsizlik. Ha, Bilib bo'lmaydi kimlar kelishi. Bo'lishi mumkin. Yaxshi. Bo'ldi. Bo'ldi. Mana. Yaxshi. Ah, bo'lmasa mayli, yaxshi dam ol, judayam charchadim. Ha, mayli, bo'pti. Voh, mayli. Eh, ertaga ko'rishamiz. Juda qiyin bo'ladi-yu. Vah, Niko. Niko. Ha. Nimaga buncha ko'p uxlaysan, buni qara. Yorug' bo'lib Ha. ketdi. Kecha soat kechki payt 2 da keldim. Hozir endi esa saharga 8 bo'ldi. Ha, nima farqi bor? Biz ertalabdan turib оружие qidirishimiz kerak edi. Ha, Xo'p, men bu ovqat avval, non mana shu mumkin. Aha. Okey. Xo'p, suvni ham avval, suvimiz juda ham kam, tejab ishlatishing kerak. Ha. Xo'p, bu yoqilg'i, xo'p, bosh kiyim. Senda qurol bormi? Okey. Xo'p. Yo'q, menda umuman yo'qda, jin ursin. Xo'p, to'xtab turdi. Mana bu kartalar. Xo'p, men mana bu kartani olaman. Mana bu uylarda adashmasam, оружие bo'lishi kerak edi. Okey. Aha. Olaman. Bo'ldi. Buni qara, yorug' bo'lib ketgan. Uxlashingni qara. Ha, Vah. mayli. Xo'p. Sandiqda nima bor ekan? Boya qaramagandi. O. Kecha ko'rmagandim buni qara. Bolta bor ekan, faqat ja zo'r bolta emas ekan. Ha, mayli, yetadi bir Ha, biror mayli. nima jon ketkazishga. Mayli, ketdik. Kravatni ko'tarib yurolmaymiz. Ha, mayli. Eshikni och. Ehtiyot bo'l, to'xta. Zombilar bo'lishi mumkin. Ovozni yaxshilab eshitib chiqish kerak. To'xta, birinchi man qarayman. Давай. Menimcha yo'q. Tinch, tinch. Menimcha ertalab zombilar bo'lmasa kerak, bilmadim yana ham. Ha, Xo'p, mayli, ketdik kartada endi. qaraganim bo'yicha, xo'p, hozir. Okey, bo'ldi. Opanya, move. Okey, bo'lmasa, ha, Tezroq anaqaga ketib olishimiz kerak, lagerga. Bu yerga yetib olsak, ancha oziq-ovqat bo'ladi. Bilaman, lagerga borguncha оружие topmasak bo'lmaydi. Bo'lmasa lagerga bormasimizdan bizda bir zombilar bo'lib qolishimiz mumkin. Tushunyapsanmi? Zombilar bizga hujum qilishi aniq. Ha. Mayli, bo'lmasam ketdik. Ha, ketdik bo'lmasa, vaqt tejashimiz kerak, adashmasam. Mana shu yerlarda bo'lishi kerak edi. Ortimdan yur. Sekinroq. Okey. Benzinimizga hali Okey, kerak. okey. Xo'p, adashmasam sen shu yerdan kelding, to'g'rimi? Ha. Voy, Ha, bosh kiyimni jinosa. yechib qo'yaver. Kartaga Ozgina. qara, вообще adashib ketyapman men bu kartani. Chapga ushlab olganman men. Qani? Oh, karta. Ancha bu tomonga yurishimiz kerak, ketdik. Ketdik, ketdik. Ay, jinursan. Vah, Voy, falakka. ehtiyot bo'l, ehtiyot bo'l. Ha, o'zi senga bermaslik kerak edi o'zi. Bu motoni kim Nima, olgan tushunmadim. bilmadim. Voy, Tupikmi bu yer? Qayerga olib kelding? Voy, suv bor ekan mana bu yerda. Voy, suv ol, suv, suvdan ol. Voy, suvdan ol, suvdan. Voy, Bu yerda suv bor Хорош, ekan, хорош. mayli. Okey, mayli, nima bo'lsa Aytgancha, ham. yaqinda bu yerga FBR, qandaydir xodimlar kelisharmish. Ha, nimaga? Tushunmadim. Bizga Bilmadim. aytmasdan, ha? Bu yerlarni Bilmadim. o'rganishmoqchi ekan. Tezroq bu Manimcha, bu yerlarni o'rganish niyati yo'q. Bularga tirik jon kerak. Eksperiment uchun. Ha, yur unda. Astaroq, astaroq hayda, astaroq. Ha, mana. Adashmasam, mana bu yo'l. Ortimdan kel. Aha. Oy, oy, oy. Oyoqda. Ha, yo'llar juda ham yomon ekan. Mana bu uyda bormi? Nima deysan? Yashamagan. Vah, Bu uyda nima bor ekan? Ah. Vanya, Vanya degan odamning uyi haydashni ekan. o'rganishim kerak. Narsa. Fuh, qon hidi kelyapti bu yerdan. To'xta, Ehtiyot kirib bo'l, ko'rish ehtiyot, kerak. qon hidi kelyapti. Kirib ko'rish kerak. Ha, bilmadim, menga shunday tuyuldimi? Qanaqadir qon hidi keldi lekin. Ha, bu yerda hech narsa yo'q. Ketdik. Qaytish kerak. Mana bu qon qayerdan kelgan bo'lishi mumkin? Qaysi? Oy, Bilmadim, balkim kartinkadagi qonni tushunmadim. bilmadim. Aytaman qon hidi kelyapti deb. Ha, mayli, ketdik. Ketdik tezroq. Ha, ehtiyot bo'lish kerak baribir. Nima qildik? Uy. Ha, bo'ldi, to'xta. To'xta. Oppa, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Qilib qolibdi-da. Mayli. Ha, bu uyda hech nima yo'q. Kartaga qara, kartaga qarab boramiz. Bilmadim, bu shaharni uncha bilmayman, nima tushunmadim. Lagerga borishimiz kerak, to'g'risini aytsam. Lagerga hali ancha bor. Hali juda ham Bilaman, ko'p bilaman. kerak. Mana bu katta uyni tekshirishimizni so'rab qolaydim lekin. Qaysi? Mana bu katta uy, uymi nima tushunmadim. Voy, Bu nima? qanisan? Voy. Shaxs. Ana oldingi uyga kel, mana, Ha. ey. Qani, qaysi? Yo'q, ey. Mana bu katta teatrni tekshirib ko'rishimiz kerak. Voy, palakat. Ha, nima deysan? Bilmadim. Давай, ketdik bo'lmasam. Ha, mayli. Xo'p, hayda. Qiziq, mana bu yerga joy bor ekan. Voy. Voy. Ha, har joyda qon, jin ursin. Mana bu yerlarda ham qon. O, o'rgimchak to'ri. Voy, palakat. Shunaqa ham chirib ketgan joy bo'ladimi? Voy, Ehtiyot bo'lish kerak. Nega hech qayerda zombilar yo'q? Bilmadim. Bilmadim, kechqurunlari. To'xta, o'zi mana shu yerlarda yashash kerak zombilar. Nima bu yerlarda zombilar yo'q? Voy. Qiziq. Tepaga chiqib ko'r. Odamlar ham yo'q. Qanday qilib tepaga chiqish mumkin? Zinadan. Qani zina? Zina yo'q-ku. Voy, ana. Sanu. Ha, mana bu tepasimi debman. Ah, bu Sandiq yerda bor ekan. manimcha Voy. Tayinli narsa yo'q. Nima bu? Qandaydir Nima? bosh kiyim. O. Chiroq. Nima bo'lsa ham. Harakat. Qiziq. Shu paytgacha chiroq bo'lganiga hayronman boru. Ha. Chiroq, chiroq. Ah, tezroq ketish kerak. Agar Ah, lagerdagilar bu yerga kelib qolsa, bizni kunimizni ko'rsatishadi. O'zi nega ham qolib ketdik bu Uzr. yerlarda? Ah, ha, to'g'risi. Ah, kechqurun Nimaga biza tushyapti. haqiqatdan ham qolib ketdim bu yerga? Ketish kerak. Вообще. Tezroq qandaydir benzin Hech bo'lmaganda bor-ku. Ah, hech bo'lmasa bizga nima desam bo'ladi, bir urush uchun tayoq bo'lganda ham mayli, zo'r bo'lardi. Оружие mi, bironta pistolet, bilmadim. Lekin bu yerda faqat zombilar bo'lmaydi. Qandaydir aql idrok, boshqa narsalarga ham ega jonzotlar bor Ha. deyishadi. To'g'ri, to'g'ri aytasan lekin. Mayli, ketdik. Bilmadim. Lekin yaxshilab qarama deydi bu yerga, mayli, nima bo'lsa ham. Mayli, yur. Shaxs. Izlash. Ha, mana boryapman. Qorong'u Keyin baribir ham. tushmoqda. Tezroq Qayerga uyga turamiz borishimiz yana? kerak. Boyagi uyimizga boramiz ham. Ha. Даже bugun tayinli hech nima qilmadik. Yursin. Bilmadim. Mayli, yururchi. Opa. Vah, falokat. Hamma joy zombi va Niko, nima buncha tez ketib qolasan, tezroq haydama demayman-ku, man senga birga yuraylik deyman. Yo'q, Mana bu yo'q, yerni zombilarning qara. ko'pligini. Yo'q, o mana bu uyga qaradim, hamma uylar yopiq, lekin faqat mana bu uy ochiq va qon talash bo'lyapti, qiziq. Qaysi? Qon bilan mana bu yoqqa kel. Voy. Ehtiyot bo'lish kerak. Ё-моё, jin ursin. Ha, ko'rinib turibdi, atrof to'la zombi. Ha. Men ularni Voy, chalg'itaman, sen orqangdan o'tib kelyapti. ketasan. Voy. Yo'qman, men chalg'itib olib ketaman ularni. Voy, mayli. Yo'q aka. Jin urgurlar. Voy, falokat. Mayli, endi bir nima qilib aylanib o'tishim kerak. Shaxs qayoqqa ketib qoldi ekan? Voh, falokat. Shaxs. Voy, nima bo'ldi? Niko, Va, ah, keldingmi? Na, so'rama. Voy, Voy, Voy. telefonim ham sindi. Jin ursin. Falokat. Qo'lingni qara. Qon. Nimalar bo'ldi, ey? Ha, yo'q, hech nima, shunchaki Falokat. bir to'da zombilar sal hujum qilib qoldi. Boshqaruvni yo'qotib, urildim, lekin zombilarni ham o'ldirdim. Qo'lingni qara. Bunga to'g'ri qilmasa, qo'lingni kesib yuborishga to'g'ri keladi. Bittani Bitta. Bitta qolsa kerakmi? Voy, palakat. Ha, bilmadim. Lagerga ham yetolmaymiz bunaqada. Nima, qo'limni kesadilarmi? Dori yo'qmi? Bilmadim. Qo'lim kerak menga hali. Topib kelay lekin. Lekin bu juda xatarli. Lagerga hali beri bormasak kerak. Yo qo'lingni kesamiz, yo dori olib kelishim kerak. Yo, faqat qo'limni emas, qo'limni kesmanglar. Qo'lingdan ancha qon ketgan. Ah, balakat. Yur bo'lmasam uyga. Bo'l. Ah, balakat yur. Uyga kir. Balakat shunaqa ham yiqiladimi? Bu uy qayer? Qo'lni qaranglar. Voy. Kir. Oh. Yot, mana bu yerda. Balakat, nima qilaman endi? Ah. Mayli, men dori olgani ketdim. Yaxshi bo'lib ketma. Xavotir olma. Qanday qilib xavotir olishing mumkin oddiygina yara. Qanaqa Bitani o'zi yara? Qon chiqib yotibdi. Qo'ling ozgina Chiqsa qolibdi. yo'q. Ah. Yoqilg'ini ol, kerak bo'lishi Men mumkin. ketdim. Yoqilg'i, yoqilg'i ham ko'p. Ah, Ha, men mayli. ketdim. O'zing bilasan. Falokat. Shunaqa ham ko'p bo'ladimi? Ah. Va вообще borku, nima og'zimdan qonlar kelyaptimi? Voy. Jin ursin, turishim kerak. Nikoga yordam berishim kerak. Yo'q, bunchalik qon bo'lishi mumkin emas. Niko. Yo'q. Voy. Shu. Voy. Qonlar chiqishini. Niko.